Qizlar, тоже meni ko'rdinglarmi? Chiqardi Sevar, rosa kutdik shuni chiqarishini. Nima deydi? Manga pensiyaga пора deydimi? Manga ya, mana shu turishimga manga pensiyaga пора deyapti bu hozir. Voy, umurtqamni ikkita suyagi sinib, Tailandga borib hammangni nazo yurganman. Endi menga тоже мне pensiya пора mi? Hammangni pensiyaga chiqarib, keyin pensiyaga chiqaman, hommi, тоже мне. Lekin video zo'r chiqibdi, maza qildim. Buni orqasida qanaqa mehnat yotibdi, kadrlarni kesib olish, yaqinlarni o'tdan tanlab olish, ularga gap topish, voy dod. Yana har bitta gapni o'ylab o'ylab yozasan, chunki hammani xarakteridan kelib chiqasan. Kimdir ko'taradi, kimdir ko'tarmaydi, lekin biz har doim поддержка qilib, bir birimizni gaplarimizni ko'taramiz. Lekin от души Ibragim bizani tug'ilgan kuni maza qildik rostdan ham, o'rtoqlar. Так что shunaqa gaplar. Mana endi belimda korset bilan yuribman. Ertadan, xudo xohlasa, Shohmedga borib, yorqin nonlarga qatnayman, Magnitga. Седалищный nervim og'riyapti.